Azamat, yaxshimi, namoz? Namoz yuribmizlar, yaxshimisizlar, harmanglar. Bosib yotibsizlar. Biraz bosib yotibmiz, xudo xohlasa bitadi lekin. Ish bitib turibman, bo'ldi. Obunachilarga aytadigan gapingiz bo'lsa aytinglar. Nomerimiz zakaz bo'lsa aytaverasizlar. Telefon nomerini ham qo'yamiz. Telefonda kelishib ish beramiz. Like bossinlarmi? Arzon bahoda. Ay, bo'ldi. Qo'ng'iroqdan bosib qo'yinglar. Usta nima deydi usta? Подписка bosib qo'yinglar, подписка larni. Like bosinglar. Yine xudo xohlasa потолок buyum bitadi. Oqshom tushilvadang. Ha. Tez va sifatli ishlab beramiz. Качество bor. Ha. Bo'pti, videomizni shu yerda yakunlaymiz. Keyingi videoda ko'rishguncha.